Assalomu alaykum, obunachilar, tuzukmisizlar? Obunachilar, bugunga yangi partiyamiz keldi. Bugunga narxlar yengil bo'ladi. 1 million 600 mingdan ham qo'chqorlar qo'yib beramiz. Videoni o'tkazmay bitta-bitta laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Narxlar bugun hamma partiyamiz yengil. Videoni o'tkazmay oxirigacha ko'ringlar. Afsuslanishmaydi, xudo Yo'q, xohlasa. Afsuslanishmang. 24 soat aloqadamiz. Telefon qilib bitiramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Bunday qilib, shunday qilib, shunday obuna bo'lib qo'yishadi. Biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Gap. Hammaga assalomu alaykum. Chorva olam kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun xudo xohlasa hafta kuniga shanba, 14 iyun 2025-yil. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani shu оптом chilar, arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'iga, hop, Akramjon ukamizni mini qo'y firma tashrif buyurgan. Assalomu alaykum, obunachilar. Shodiyor aka, keling. Akramjon, sog'lik yaxshimi? Kayfiyatlar? Obunachilar, tuzukmisizlar? Obunachilar, xudo xohlasa qo'ylar zo'rdan keldi. Videoni o'tkazmay oxirigacha ko'rib, bitta-bitta layk bosib turasizlar. Narxlar bugun zo'r bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin. Akalar, laykni bosib, obuna bo'lmagan akalarimiz o'ng tomonda obuna bo'lish, kimdadir подписка. Shuni bosib, qo'ng'iroqchani chalib tursangiz, biz chiqarayotgan shunaqa qo'zilarni zo'rlardan olishga muyassar bo'ladi. Nomerlar 24 soat aloqada bo'ladi. Bevosita bog'lanib, narxlarni kelishaverasizlar. So'zlarimizda, videomiz davomida xato va nuqsonlar bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Qo'zini zo'rlardan ekan. Akramjon, bugunga necha partiya bo'ladi? Bunga 4 partiya bo'ladi, aka. 4 partiya, akalar, mana xudo xohlasa. Xohlasa zo'r bo'ladi bugun narxlar. Yo'lida qilib berasizmi? Ha, bugun o'ta qulay bo'ladi. Xo'p, birinchi partiyamiz soni nechta buni? Soni 40 ta, aka. 40 bosh. Hammasi qo'chqormi? Ha, hammasi qo'chqor. Xo'p, yosh oyligi. Hammasini past qulog'i butun, aka. Yosh oyligi 5 oy, 5 oy plyus olish olsin. Aha. Yerdan balandligichi? 70 plyus minusga olish olsin, aka. Minus yo'q endi, 70 plyusga ham olish olsin. Bo'yiga tortishmaymiz, aka. Otangizga rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, yemoq ichmog'i, sog'ligi joyida, ha? Bola joyida, borgandan keyin bir hafta sinab olishadi. Garantiyasini beramiz bir haftaga. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p. Buni endi, Akramjon, narxini nima deyapsiz endi? Sizni arzonchiligingizni ko'pchilik bilishadi. Hammasi 50 ta dedingizmi? 40 ta, aka, son. 40 tasini bir joyga xudo xohlasa bitta maqtab yubordingiz. Hammasini olamiz. Qo'ng'iroq qilgan akalarni nechi puldan qilib beramiz? Aka, bu 3 milliondan past bo'lar, aka. Xolos, narxi yengil bo'lar, aka. Bir joyga oldim desa, 2 million 800 dan доставка Samarqandgacha qilib beramiz, aka. 2 million 800 2 dan. million 800 dan. O'tadigan joylarimiz bormi? Telefon qilsa o'tamiz, aka, xudo xohlasa chiroyli qilib yo'lda qilib beramiz. Qani, video davomida o'tingchi, obunachilarga chiroyli qilib, Akramjon. 2 million 800 dan yo'q bo'pti. 2 million 700 dan bir joyga olish bo'lsa, aka. 2 million 2 700 million dan. 700 dan. Yana oz-moz yo'l qo'yib beradigan joyimiz bormi? Bo'ldi, aka, bunday qilaylik. Bizda aytgan ham bo'lib qolmadi. 2 million 700 dan tanlab olishsin, aka. Hop. 2 million 600 dan bir joyga ketdi Samarqand. 2 million 600 dan ketdi. 600 dan, aka. Xo'p, qarang. Bunday narsa bor. 40 tasini bir joyga olishsa, 2 million 600 dan bir nima o'tib beradi. Bo'ldi, aka, Ha? o'tib. Ha, telefon qilishsin, aka. Akalar, yaxshi narx bo'ldi. 2 million 600 ming so'mdan hammasini, 40 tasini bir joyga olamiz deb qo'ng'iroq qilgan akalarimizga o'tadigan joylari bor. Bo'ylari 70 ga olishadi, ha? Bo'ydan 70 ga olish bo'lsin. Telefon qilsangiz, yana bir qator o'lchab ko'rsatib o'lchab berishadi. O'zi videoni boshida aytgan edik, bugun narxlar arzon bo'ldi deb. Xudo xohlasa mana ulgurib qolamiz. Lokatsiyamiz yaqin bo'lsa, kechasi 10-11 da kelishsa ham maylimi? Qachon kelsa kelish o'zi, aka. Maqsad qo'y sotish. Mana projektorlar bor. Qachon video Projektorlar bor ekan. Video qilib beramiz, aka. Gapsiz yo'q. Joningiz sog' bo'lsin. 3 million 600 ming so'mdan o'tadigan joylari bor, akalar. Xudo xohlasa доставка miz qayergacha ketadi? Доставка Samarqandgacha бесплатно, aka, ketaveradi. Gap bo'lishi mumkin. 10 ta shunday haydab olamiz desa, bu narsa ketaveradi, ha? Narxda ketaveradi, aka. Endi bunday oyog'idan ushlab chiqarib olishsa 100 ming plyus bo'ladi. Shunday haydab olishsa bo'ldi, ketaveradi оптом narxida. 2 million 600. Gap bo'lishi mumkin emas. Akalar, aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa. Hop, Akramjon ukamiz chiroyli qilib ishingizni bitkazib, yengil baraka qilib berishadi. Nomerlar 24 soat aloqada. Yemoq ichmog'iga bir hafta garantiyalari bor. Telefon qiling, yaxshi narx bo'ldi. Videoni maksimal darajada qarindoshlarga, gruppalarga, Telegram gruppalardan поделиться qilib jo'natib qo'ying. Siz sababli mana shunaqa arzon qo'ylardan olishga muyassar bo'lishadi, akalar. Aloqaga chiqaveringlar. Hamma ma'lumotni o'zlari chiroyli qilib yetkazib berishadi. Obunachilar, mana xudo xohlasa ikkinchi partiyalarimizga yiriroq variantlardan ekan bular, Akramjon. Ha, bular katta aka, shunday yemlaydi, yemlashga tayyor aka. Soni nechta buni? Soni 16 ta. 16 ta. Hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor. Yosh oyligi qanaqa endi bularni? Yosh oyligi bular 6 7 oy atrofida aka. 6 7 oylik atrofida. Yemoq ichmoqlari, sog'ligi joyida, xudo xohlasa. Ha, hammasi joyida aka. Bir hafta yana garantiyalari bor. Bo'ylari nechiga olishadi yerdan balandligini? Bo'y aka unday 70 dan 75 gacha chiqyapti aka. Xohlasa 75 plyusga olishsin, bo'lmasa 70 plyus minusga olish bo'lsa aka. Gap. Telefon qilsa yana bir qator o'lchab ko'rsatib beraverasiz, ha? Ko'rsatib beramiz aka. Yiriroq variantlarda akalar. Endi videoda har xil ko'rinadi. Imkon bo'lsa tepasiga kelib ko'rsangiz, o'zingiz ham guvohi bo'lasiz. Xo'p, Akramjon, bular narxi nima deyapsiz endi? 16 tasini bir joyga olamiz degan obunachilarimizga. Buni aka 3,5, 34 unaqa narxi yo'q aka. Xudo xohlasa narxi yengil bo'ladimi? 3 million 300 dan bir joyga telefon qilishadi, bir nima o'tib beraman aka. O'sha bir nimasini shu video davomida o'tib Bo'ldi, beradi. 3 million 200 dan ketdi aka. 3 million 200 dan bir joyga olamiz, qo'ng'iroq qilsa bir nima o'tib beradi. Bo'ldi, o'tib beramiz. Xudo xohlasa aka. Ha, o'tib beramiz aka. Barakasini Telefon qilish olsin. Gapsiz yo'q. Akalar, 3 million 200 ming so'mdan telefon qilasiz, yana o'tib beradigan joylari bor. Bo'ylari 70 dan 75 gacha. Mana qo'yni ko'rsating aka mana. Mana akalar, polvonlardan, polvonlar. Olmaydi bu qo'yni. Barakasini beraversin. Bitta ikkita olamiz degan obunachilarimizgachi Telefon qilish olsin, kelishamiz aka. Holatga qarab Ha, plyus holatga minuslari qarab. Bo'ladi. Plyus minusi bor. Yaxshi. Aloqaga chiqasiz akalar, Akramjon ukamiz чётко qilib inshaalloh ishingizni bitkazishadi. Bitta olsangiz ham. Obunachilar, mana xudo xohlasa 3-partiyalarimizga Akramjon uka, bular soni nechta endi? Son 13 ta aka. 13 ta. Hammasi sog'liq aka. Sovliq hammasi. Qo'y Mana akalar, deganlarga sifatiga ham bemalol bitta e'tibor bo'laveradi berib qo'yasiz. Yosh o'yligi qanaqa bularda? Yosh oyligi 4 oy, 5 oy atrofida aka. Aha, yemoq ichmog'i sog'ligi joyida. Sog'lig'i joyida aka. Bo'ylari necha yerdan balandligi? Bo'yi 65 ga olish olsa aka buni. 65. Mana akalar, 10 tadan oshiqroq, 15 ta atrofida irg'ochi olardim degan akalarimizga jo'natib ko'rsa, xudo xohlasa, qaranglar sifatini, kashtanlaridan ekan. Xo'p, narxi nima deyapsiz buni? Narx aka 2,5, 2 million 400 yo'q aka. Hop, 2 million 300 dan telefon qilishadi, bir nima o'tib beraman aka. Joningiz sog' bo'lsin, otangizga rahmat. Akalar, 2 million 300 ming so'mdan o'tadigan joyti bor. Mana sizga arzon joytidan. Videoni maksimal darajada gruppalarga, qarindoshlarga tarqatib ko'rasizlar. Xudo xohlasa siz sababli bo'lib, bunaqa arzon qo'ya olishga muyassar bo'lishadi. Sizga bemalol qo'y qo'shsa aka, sog'liq bo'ladi. Aha. Bitta ikkita olamiz degan akalarni ishini ham bitirib berasiz, xudo xohlasa. Telefon qilishadi, ishlarni bitiramiz aka. Bitta olishadimi? O'rtasidan bo'lib olaman deysa, optimida ketaveradi aka. Gapsiz yo'q. Telefon qilasizlar, ukamiz qolgan ma'lumotlarni chiroyli qilib, yengil baraka qilib berishadi. Iltimos, jigarlar, videoni maksimal darajada yaqinlarga tarqatib qo'yasizlar. Sizlar mana xudo xohlasa, hop, oxirgi partiyalarimizga ham yaqinlashyapmiz. Akramjon, bular soni nechta endi? Son 7 ta aka son. 7 dona. Ha, hammasi qo'chqor. Yosh o'yligichi bularda? Yosh oyligi 4 oy atrofida, 4 oy 5 oygacha aka. Yemoq ichmog'i sog'ligi. Sog'lig'i joyida, bir hafta sinab olishaveradi. Aha. Bo'yni 65 ga olishadi deysizmi? Ha, bo'yi 65 ga olishaversin aka. Gapsiz yo'q. Xo'p, narxi nima deyapsiz endi, Akramjon, bular? Narx aka 2 million 600, 2,5 million yo'q aka. Bir joyga bo'ladiganini aytamiz, 2 million 400 dan dastlabki Samarqandgacha ketdi aka. Telefon qilishadi, nima o'tib beraman aka. Barakasini bersin. Olganga ham, avvalo sotganga ham, xudo xohlasa. 2 million 400 ming so'mdan akalar telefon qilasalar, o'tadigan joyda bor. Zo'r narx bo'ldi. Emas aka. Videoni maksimal darajada qarindoshlarga, do'stlarga tarqatib qo'yasizlar. Xudo xohlasa videoda ko'rib olganingiz ham rahmatini aytadi. Dastlabki xizmatlari bor, Samarqandgacha akalar. Qaysidir bir ma'lumot yozimdan ko'tarib telefon qilsangiz, hamma ma'lumotni o'zlari chiroyli qilib yetkazib, Telegramda video syomka tashlab berishadi. Bular ishlar mana xudo xohlasa oxirgi partiyamizga bir dona ekan. Qo'chqormi, sog'liqmi, Qo'chqor Akramjon? aka. Aha. Qo'chqor. Hop, bitta obunachingiz, bitta obunachingizga aka chiroyli qilib narxini zo'r qilib beramiz, duo qilib qo'yishadi aka. Videoda boshida aytgan gapimiz 1 million 600 mingdan qilib beramiz aka. 1 million 600 mingdan olish bo'lsin. Bunaqa narx o'zimizga ham bermaydi aka. Joningiz sog' bo'lsin. Obunachimiz duo qilib, Otangizga rahmat. otangizga rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Kommentariyaga yozib qo'ysin. Mana akalar, xudo xohlasa. Yosh o'ylik qanaqa buni? Yosh o'ylar u ham 4 oy nari aka. 4 4 oy oy. ham olish bo'lsin, ha. 4 oylik, bo'ylari 60 ha? 60. Dastlabki qaygacha qilib beramiz? Dastlabki vodiyga qilib beraylik aka buni. Vodiygacha yetkazib Vodiy berasiz. bo'ylab yetkazib beramiz. Vohaga kelishilgan holda. Ha, vohaga kelishib qilib beramiz. Akalar, videoni jo'natib qo'yasiz, kimga jo'natib qo'yasiz, xudo xohlasa kuzgacha bitta-bitta qilib 20 ta qilib qo'ysam xursand bo'lib. Bermaydi haqiqatdan. 1 million 600 mingga bermaydi. Lekin Sodiq aka, bunday yana bitta ekan deb negativ yozishmasin. Bu narxda o'zimizga ham yo'q, gapni ochig'i. 200 ta, 300 ta olib kelsak ham bunaqa narx yo'q. Obunachilarimizga mayli bonus olgan narximizda ancha arzon bo'ldi aka. Joningiz sog' bo'lsin. Otangizga rahmat. Akalar, shu o'ng tomonda obuna bo'lish, kimdadir подписка, shuni bosib qo'ng'iroqchani chalib tursangiz, mana shunaqa arzon qo'ylardan akalar bitta, ikkita qilsangiz ham kuzgacha 20 ta, 30 ta qilib qo'yasiz. Video maksimalda tarqatib qo'yasiz. Bizni kuzatib boring, keyingi yangi syomkada ko'rishguncha doim sog' bo'ling akalar.